Assalomu alaykum qadirdonlar. Bugun sizlar bilan SmartCar 4VD naborimizni obzorini qilamiz. Naborning ichida sensor shield, ST90 servo motorimiz, ultrasonik, to'rttalik line sensorlarimiz, Arduino SMD variantligidan motor driver LK98, korpusga kerak bo'ladigan mayda jihozlar, 4 ta motor, korpus uchun stoyka, boltlar va qay tarzda yig'ilishi ham batafsil berib o'tilgan. 4 ta balon, 2 ta korpus va Arduino uchun kabel ham mavjud. Naborimizning narxi 250 ming so'm. Buyurtma berish uchun pastdagi raqamlar bilan bog'laning. Ko'proq inson manfaatli bo'lishi uchun do'stlaringizga yuborib qo'ying.